Azizlar, assalomu alaykum. O'zbek xalqining, o'zbek millatining dog'ini, san'atini butun dunyoga tanitgan, 60 yil shu sahnada xalq xizmati uchun jonini fido qilgan buyuk inson Sherali Jo'rayev, ya'ni otamni shaniga bo'layotgan hozirgi gaplar, tuhmatlar ko'rib turibsizlar. Hech qaysi asoslanmagan. Bizning xalqimiz soddadur, tandadur, lekin bizning xalqimiz nodon emas. Bu o'yinlar qachon, nima sababdan boshlanganligini biz aqlli xalqimiz biladi. Aslida bu nima shou deb aytaman. Kimlardir shu otamni nomini bulg'ash orqali sizlarni sal chalg'itmoqchi bo'layotgan balki. Buni orqasida nima kuchlar turibdi, nima maqsadda qilinyapti, men bilmayman. Lekin buni tagiga yetaman baribir, xudo xolasa. Otam og'ir bo'lib yotgan paytlarida, oxirgi kunlarida otamni haqorat qilib, nomard degan insonlar chiqib, endi farzandlikka da'vo qilyapti. Uni ham ko'rib turibmiz. Bilganimiz, bizning oilamizni bilgani otamning vasiyati. Otam aytgan har bir gapi biz uchun, ahli oila uchun qonun edi. Bu mavzu nihoyatda nozik, nihoyatda shaxsiy masala edi aslida. Ammo allaqachon devor buzildi, parda ko'tarildi. Buni biz qilmadik, xohlamagan ham edik. Nega? Chunki otam Sherali Jo'rayev bizni tarbiyalagan, surbetlikka, andishasizlikka, behayolikka o'rgatmagan. Parda ko'tarilgan ekan, bir gap aytishim joiz. Bu gaplar mutlaqo mani gapim emas, mani fikrim emas. Alloh guvoh, otam o'zlari aytib berganlar. Xalqimiz yaxshi biladi, bundan bir necha yillar avval otam vodiyda bir to'yda bir gap aytganlar. Lekin men bu gapni aytib hozir kimnidir haqorat qilish, bir nafsoniyatiga tegmoqchi emasman. Men otamni gapini aytmoqchiman, so'zma-so'z. Sizlar aytayotgan bola meni bolam emas. Bu bolani mendan ham oldin boshqalarni ham oldiga olib borib, "Sen o'g'ling" deb aytishgan. "Meni ikkita o'g'lim bor, uchta qizim bor" deganlar. "Meni o'g'lim 40 ga kirganimda o'g'il ko'rganman, Shohjahon. Birinchi ko'rgan farzandim shu. Undan avval men farzand ko'rmaganman, o birodarlar. Xullas, u aytayotgan bolani jo otasi ko'p, o birodarlar. Bir 5-10 ta odamni oldiga olib borib, "Sani o'g'ling" deb pul olgan uni onalari. Shuning uchun men sizlarga ochiq aytaman, Allohning oldida aytyapman bu gapni. Har bitta menga o'xshagan meni o'g'lim bo'lavermaydi-da. Menda 2 o'g'il bor, Shohjahon 18 ga endi kirdi. Keyingisi Zahiriddin, Zahir shoh deb ot qo'yganmiz. O'zi Zirg'om deb aytganmiz birinchi. Unisi endi 16 ga kirdi. Mana yangi yilda hali zamon-zamonda qo'shilib aka-uka ikkovi aytdi. Shundan boshqa menda o'g'il yo'q, aytib qo'yay. Shu gapni o'zi menimcha yetarlik bo'lgan bo'lish kerak edi. Kimlargadir. Lekin otamni o'zi erkak kishi bo'lib turib, uni o'zini bolasiligiga shubha qilib, "Meni bolam emas" deb tan olmayaptimi? Men bu narsaga aralasha olmayman. Bu meni xohishimdagi narsa emas, chunki men otamga qarshi bormaganman, otam o'tgandan keyin ham qarshi bormayman. Bu masala otam bilan Allohning oldidagi o'zlarining haqiqati. Men va butun Jo'rayevlar oilasi qat'iy javobimiz chunki biz hech qachon otam rayiga qarshi yurmaymiz, yura olmaymiz. Chunki bizga otam bunaqa tarbiya bermagan. Nima mahkama, kim qanday qaror chiqarishdan qat'iy nazar biz otam rayiga qarshi yurmaymiz.
Indamay turganimiz bizni qo'rqoq yoki asosli faktlari yo'q deganimiz. Haqiqat adolat qaror topishiga ishonamiz. Bu boshlangan o'yinni xudo xolasi tegiga yetamiz. Biz sud qarori bilan kelishmaymiz. Chunki sud majlisi jarayonida to'plangan va aniqlangan holatlarga tayanib qaror qabul qilmadi. Da'vogar tarafidan keltirilgan faktlar, guvohlar o'z isbotini topmadi. Buni xalqimiz ham o'zi ko'rib turdi ommaviy axborotlarda. Soxta amma, soxta do'st kimlardir chiqib keldi endi. Biz bu qaror ustidan belgilangan tartibda yuqori turuvchi organlarga, instansiyalarga tegishli tartibda murojaat qilamiz. Bizni qo'limizda hali yetarli faktlar va asoslar mavjud. Va yana bir marta aytaman. Otam tan olmagan narsani biz farzandlar hech qachon tan ola olmaymiz. Men yana so'z oxirida aytmoqchiman. Otam shu meni qo'llarimda jon berdilar. Men otamni o'zim yuvib, o'zim qabrga qo'ydim va otam o'tishidan oldin ham bir necha kun oldin biz bu masalani otam bilan gaplashganmiz. Otamning oxirgi so'zlari o'laroq men otam o'tganlaridan keyin otamning so'zlariga sodiq qolaman va hech qachon otamga qarshi yurmayman. Rahmat. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Biz bugun Sankt-Peterburgdan Qozog'istonga kirdi chiqdiga yo'l oldik. Mana keyin yarim yo'lga keldik. Mashinalarimiz mana shuncha kishi ketyapmiz, xudo xohlasa. Opisaniyada telefon nomerlarimiz bor. Ekrandagi telefon nomerga bemalol telefon qila olasizlar. Mashinalarimiz ko'rib turganlaringdek, Kia Carnival, Skoda Octavia, Kia Optima, Largus va Polo. Qaytishdan video qilamiz. Adresga turmang. 4.5 mashina.